Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizlarga bugun, xudo xohlasa, 98 000 so'mdan sotilib turgan ichi mexli krossovkalarimizni, adiklarimizni ko'rsatib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar, xudo xohlasa, sizlarga yoqadigan modellar ham chiqib qoladi. Hurmatli obunachilar, mana hozir bu kichkina razmerlarimiz bor. Bu yon tarafdan ham kichkina, keyin ar tarafda katta razmerlarimiz bor, ichon tarafdan ham katta razmerlarimiz bor. Hurmatli obunachilar, ko'rib boraverasiz. Xudo xohlasa, modellarimiz sizlarga yoqadigan umiddamiz. Esa biz asta boshlayveramiz. Bu razmerlarimiz, Mardon, necha razmer edi bular? Bular 36dan 41gacha. 36dan 41gacha bo'ldi. Bularimiz kichkina razmerlarimiz. 38 razmer ekan bu. Modelga qarang, chiroyli qarang, ichini mexini qarang. Xudo xohlasa, shuni ham 98 000 so'mdan olib kelsangiz bo'ladi. Ishonaveringlar, bu narxda hech kim sizlarga berolmaydi, xudo xohlasa. Keyin ko'rsangizlar bo'ladi. Bu modellarimizdan ham bor, yana. Mana modellarimiz, ichini mexini qarang. Qalin bo'ladi, xudo xohlasa, bolalar sazatib kiyib yuringlar. Keyin bunday modellarimiz ham bor. Narxi 98 000 so'mdan bularning ham. Keyin xohlasangizlar polo modelimizdan bor. Mana ichi. Bu yerda har xil modellarimiz bor, sor modellarimizdan ham bor. Keyin bu yerda yana seri svetdagi modellarimiz ham bor. Ichini mexini qarang, qalinligini qarang mexini. To'g'ri, hozir kimdir aytishi mumkin, qish chiqa keldi-ku deb, lekin oldimizda hali yana fevral oyi bor, xudo xohlasa, fevraldan keyin baribir martdan ham qish bo'ladi, xudo xohlasa. O'zbekiston bilasizlar-ku. Yana dash ko'rsatib boraveramiz. Mini modellarimiz ham bor. Keyin mini modellarimiz ham bor. Bu ekan 40 razmerda. Bularning har xil razmerlari bor. Yana modellar qarasa, men o'zimga dim yoqadi. Sizlarga yana chang bo'libdi. Modelni chiroyliligini qarang. 98 000 so'mdan. Mana shu modellar. Keyin o'tib kelaversak, bu yon tarafda kichkina razmerlarimiz bor. Kelasida yaqindan olib bersangizlar bo'ladi, xudo xohlasa, bolajonlarsa. Xohlasangizlar, ya'ni aran tarafdagi poloni kichkina razmerlari bor. Masalan, buni razmeri 33 razmer ekan. Hurmatli obunachilar, videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangizlar, bizlarga like bosib, podpiska bosib qo'yinglar. Shu sizlar aytgan bizlarga yordamimiz bo'ladi. Xudo xohlasa bizani ko'proq odam ko'rishine sababchi bo'ladi, xudo xohlasa. Sizlar bizani qo'llab-quvvatlab tursangizlar, xudo xohlasa bizlar ham arzonroq oyoq kiyimlarni akkalashda, arzonroq bu gimboshlarni akkalashda xudo xohlasa bizlar harakat qilaveramiz. Sizlar ham bizlarga beradigan podдержканgiz, like, podpiska и kommentariyada yaxshi fikrlaringizni kutib qolamiz, xudo xohlasa. Keyin polodan milliy svetimiz ham bor. Yo'q, menga bog'siz kerak desangizlar, yana bog'sizimdan, qursizimdan olib kelsangizlar bo'ladi, hurmatli obunachilar. Bu yerda yana yashil svetlarimiz ham bor. Keyin milliy svetlarimiz ham bor, milliy modellarimiz. Xudo xohlasa bolalar sajatga kiyib yuradilar. Keyin shu kelaversak, yana har xil modellarimizdan bor. Xudo xohlasa, yana qarasini ko'rsatadim, shuni qarashli svetda bor. Turishini qarang, buni chiroyliligini qarang. Narxi 98 000 so'mdan. 100 000 so'mdan qimmat sotilgan oyoq kiyimlar ishlar. Keyin bu tarafga o'tadigan bo'lsak, bu yerda adiklarimiz bor. Bu adiklarimiz razmerlari 37dan 41gacha bo'ladi. Bu 36 ekan. Adikka qarang. Ichini mexini qarang buni. Xudo xohlasa bolalar sajatga kiyib yuradilar. Yon bosh tarafdan ko'rinishi. Xohlasangizlar vayni svetdagilarni olib qolsangizlar bo'ladi bolalaringizga. Mana bu yerlar salgina chang bo'lib qolibdi, alashtirmayapsizlar. Podoshlari baland bo'ladi, dishlari baland bo'ladi podoshdagi. Xudo xohlasa, bolalar yiqilib tushib yurmaydilar. Shu modelning arkasida qora цвет i bor. Keyin yana коричневый deri цвет da bu modelimizdan bor xohlasangizlar. Buning размер i 40 ekan. Hozir ko'rsatib turaman. Bularning har xil размер lari bor, xudo xohlasa. Bu yana чистый сапог. Bularning ham размер lari bor. Bu qalin bo'ladi ichini. Yana bu modelimiz ham bor yana. Narxi 98 ming so'm. Bularni xudo xohlasa доставка ham qilib berishga harakat qilamiz, hurmatli obunachilar. Доставка ham qilib berishga harakat qilamiz. Yana bir modelimiz. Bizlarni profillerimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Yana eslatib o'tamiz. Sizlarni obunalarınız, sizlar layklaringiz, kommentarlaringiz bizlarga motivatsiya beradi. Xudo xohlasa bizlar ham sizlar qo'llab-quvvatlab tursangizlar ko'proq kontent chiqarishga harakat etamiz, ko'proq arzon sifatli oyoq kiyimlarni, kiyim-boshlarni sizlar uchun olib kelishga harakat qilamiz xudo xohlasa. Keyin bu yerda yana bir modelimiz bor. Keyin bu tarafga o'tadigan bo'lsak, bu yerda sal kichkinaroqlar bo'ladi. Shularning kichkinaroq размер lari bo'ladi bu yerda. Bu yerda 32 dan 36 gacha bo'ladi. Ko'rsangizlar bo'ladi. Har xil modellar bor bu yerdan ham. Shu yerda ko'rsatib o'tgan modellarimizning kichkinaroq размер lari bo'ladi bu yerda yana. Keyin bu yerda qiz bolalarniki ham bor. Qiz bolalarniki 32 dan 36 gacha bo'ladi. Bular ham narxi 98 ming so'mdan bo'ladi. Maktabda o'qiydigan qizlarga oyoqni zo'r tushadi. Xohlasangizlar bu modelni olib bersangizlar bo'ladi farzandlaringizga. Modellarni chiroyliligini qarang. Ichini mexini qarang. Keyin bu yon tarafga o'tadigan bo'lsak, bu yonda kattalar uchun bo'ladi. Bularning размер lari 40 dan 44 gacha bo'ladi. Masalan, krossovkaga qarang, ichi mexli bo'ladi. Keyin bu yonda makaslarimiz bor. Makaslarimiz ham narxi 98 ming so'mdan bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bular ham ichi mexli bo'ladi yana. Keyin bu yon tarafda korичневый цвет larimiz bor yana. Ana ko'rsatganimizni синий цвет i, коричневый синий цвет ini. Yana bu yana bog'liq bo'ladi yana modelimiz. Endi tarafdan ko'rinishi. Yana bu yana Santoni коричневый цвет da. Buning размер i 40 размер ekan yana. Hurmatli obunachilar. Bu yerda ham har xil modellarimiz bor. Yana bular чисто Xitoy, O'zbekiston emas. Masalan, yana shular чисто Xitoy modellar. Yana bular O'zbekiston. Bularni aytib o'tamiz. Klientlar ham aytamiz, bizlarni internetda ko'rib turganlar ham aytamiz. Tovarlarimiz asosiy O'zbekiston, Xitoy bo'ladi и Turkiya sabrlarimiz bor. Hurmatli obunachilar, sabrlarimiz ham Turkiyada ishlab chiqarilganlari qalin bo'ladi, xudo xohlasa, sovuqlarda hazat kiyib yuringizlar. Keyin oq rangli oyoq kiyimlar yaxshi ko'radiganlar uchun oq rangda ichi mexli krossovkalarimizni ikkala qo'yibmiz. Bularning ham narxi 98 ming so'm yana. Har xil modellari bor bulardan ham. Keyin bu tarafdan ham bor. Bu tarafdan ham har xil modellarimiz bor. 98 ming so'mdan bularning ham narxi. Hurmatli obunachilar, turishini qarang, buni chiroyli turishini qarang. Xudo xohlasa hazat kiyib yurasiz bularni. 98 ming so'mdan. Shunday ekan, hurmatli obunachilar, hammangizni kutib qolamiz. Manzilni bir eslatib o'tamiz. Manzilimiz bizaniki Xorazmda, Urganchda bo'ladi. Agarda siz Xanqadan keladigan bo'lsangiz, qarang, Xanqadan kelaverishingizda 2 dona Xanqadan Urganchga kirib kelaverishingizda 2 dona benzin zapravka bor. O'zbekiston Garant Oil. Shu zapravkalarning to'g'risida bo'ladi. Agarda siz Shovot tarafdan, Xivadan keladigan bo'lsangiz, Urganchdan Xanqaga chiqib kelaverishingizda BB Med bor, Amon School bor, shularda o'tib kelganingizda shu 2 dona zapravka bor, o'ng tarafingizda shularning to'g'risida bo'ladi. Hurmatli obunachilar, kelaverasiz, xudo xohlasa. Narxlarimiz arzon, sifatlarimiz yaxshi. Inshaalloh. Siz ham baraka topasiz, rozi bo'lsangiz, xudo xohlasa bergan pulingizdan bizlar ham baraka topamiz. Hurmatli obunachilar, kelaversa hammangizni оптом narxlarda oyoq kiyimlar do'konida kutib qolamiz.